Assalomu alaykum, hurmatli o'qituvchilar, tomoshabinlar desak bo'ladi. Demak, bugun sizlar bilan ekran, ayniqsa dars o'tayotganlarga bu kerakli ma'lumot deb o'ylayman. Demak, ekranni ikkiga yoki uchga bo'lib o'tishlik, ayniqsa onlayn dars o'tayotganlar. Hop, demak, Google'da tab tab resize degan deb yozasizda, birinchi mana Google shu mana va tab resize split screen layout degan narsa chiqadi. Va buni yozganingizdan keyin mana bu sahifa chiqadi. O'ng tarafda BDN menu remove turibdi. Men qo'shib bo'lganman. Add degan o'sha nimaga Chrome'ga qo'shib qo'yish tugmachasi chiqadi. Qo'shganingizdan keyin mana bu yerda extensions degan narsangiz bor Google Chrome'da. SS bir de mana tab resize split screen layouts degan narsa chiqadi. Hop, yozganingizdan keyin demak sizdan qay tarzda o'sha nimani ekranda bo'lishlikni so'raydi. Masalan, 2 ga bo'lmoqchisiz deylik. Demak, bu nimani 2 ga bo'lishingiz mumkin, 4 ga bo'lishingiz mumkin. Ya'ni ayniqsa masalan, onlayn dars o'tayotganda prezentatsiya qilayotganingizda o'quvchilaringiz nima qilayotganini ko'ramay qolasiz. Yoki bo'lmasa meni bir payt o'zidek 2-3 ta narsani nazorat qilmoqchi bo'lganlar uchun yaxshi narsa ekan, shuni sizlar bilan bo'lishlikni bildim. Katta rahmat.